mana hamma yoq qor, muzlama, havo sovuq. Mana traktorim turibdi. A? Traktorim turibdi mana, havo sovuq. Yonmaydi hozir mana shu. Bu yonishligining bitta siri bor. Mana bu yerda xullas qalon mana bu narsa mana. Mana bu kichkinagina apparatcha, mana tokka ulanadi ana kabeli bor. Mana tokka tiqib qo'yaman. Mana bu narsa ichida antifriz bor mana. Xo'sh, blokdan kelyapti. Blokdan kelib, xo'sh, mana bu narsaning nomi nima deyildi? Xo'sh, xullas motorcha deylik. Blokdan kelyapti. Xo'sh, motorchaga antifriz kelyapti, aytaman pechga chiqib ketyapti. Va'dan kelyapti. Keyin pechkadan ana aylanyapti. Tokka tiqib qo'yaman, 1 soat turadi. 1 soat deganda blokdagi suvim qaynaydi. Shuni statora bossam, shuni bir marta aylanganda girtib olaveradi. U sovuq minus 10 gradus bo'ladimi, minus 20 gradus bo'ladimi? Sovuq umuman qizig'i yo'q. O'zbekistondagi do'stlarimizga ham tavsiya qilaman. Xuddi mana shu narsadan olib borib traktorlarga qo'yishsa, qishda traktorlar umuman qiynalmasdan yonaveradi. Statorga, akkumulyatorga umuman kuch kelmaydi. Bu nihoyatda zo'r narsa ekan. Mana shu yerga kelib bildim, Rossiyada bildim. Hammaga tavsiya qilaman. Hajimoy! Bu yerda tinch bo'linglar do'stlar.